ko'chma savdo obyektlarini qanday qilib ro'yxatdan o'tkazish mumkinligi haqida ma'lumotga ega emasmisiz? Unda bu videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilamiz. Ko'chma savdo faoliyati zamonaviy savdo sohasi rivojlanishining ajralmas qismi bo'lib, ushbu innovatsion yondashuv orqali tadbirkorlar istalgan joyda savdo qilish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Ko'chma savdo obyektlarini ro'yxatdan o'tkazish endi juda oson. Siz faqatgina K-savdo avtomatlashtirilgan axborot tizimida ro'yxatdan o'tishingiz lozim. Savdo joyini tanlash, sotib olish va faoliyatni boshlashgacha bo'lgan jarayon quyidagi 6 ta bosqichdan iborat bo'ladi. 1-bosqich ro'yxatdan o'tish. Tadbirkor K-savdo tizimida shaxsiy hisob qaydnomasini yaratadi va kerakli ma'lumotlarni kiritadi. 2-bosqich savdo joyini tanlash. Tadbirkor K-savdo tizimida mavjud savdo joylari xaritasini ko'rib chiqadi va o'ziga mos kelgan savdo joyini tanlaydi. 3-bosqich elektron auksionda ishtirok etish. Tanlangan savdo joyini olish uchun elektron auksion tizimiga kiriladi. Auksion jarayonida tadbirkor boshqa qatnashchilar bilan raqobat qiladi. 4-bosqich auksion g'olibi bo'lish. Eng yuqori taklif kiritgan tadbirkor auksion g'olibi bo'ladi va savdo joyini sotib olish huquqiga ega bo'ladi. 5-bosqich to'lovni amalga oshirish. Auksion g'olibi bo'lgan tadbirkor tanlangan savdo joyini olish uchun belgilangan summani to'laydi. 6-bosqich savdo joyini olish. To'lov tasdiqlangandan so'ng tadbirkorga QR kod orqali elektron guvohnoma yuboriladi. Bu guvohnoma tadbirkorga savdo joyida faoliyat yuritish huquqini beradi. Bir so'z bilan aytganda K-savdo va e-auksion avtomatlashtirilgan axborot tizimlari tadbirkorlar uchun ko'chma savdo joylarini tanlash va xarid qilish jarayonlarini inson omili ishtirokisiz shaffof tarzda amalga oshirishni ta'minlaydi. Ko'chma savdo joylari tadbirkorlik subyektlariga 36 oygacha bo'lgan muddatda ijaraga beriladi. Ko'chma savdo obyektlarini ro'yxatdan o'tkazish bu tadbirkorlik faoliyatingizni qonuniylik garovidir.